Video ko'rib tursangiz, shu video chiqib qoldimi, demak, bejizga emas, jigar. Bitta layk, bitta подписка ni osib qo'yavering, Alloh rozi bo'lsin. Alloh hamisha o'z panohida asrasin. Yaratganning qudrati cheksizda, qarang. Chevar zotda har narsani hisob kitob qilib yaratgan. Sizni xayolingizga kelmaydigan, sizni tasavvuringizga sig'maydigan narsalarni yaratganda. Qarang, qanday mo'jiza. Yaratgan sizni inson qilib yaratganiga shukr qiling. Bejizga inson qilib yaratmagan. Alloh har narsaga qodir. Yuragingizda nimandir his qilgan bo'lsangiz, kommentariyaga yozib keting. Bitta layk, bitta подписка bossangiz, Alloh umrlaringizni uzoq qilsin. Bedard, beshikast yuring. Allohni hamisha panohida bo'ling, jigar. Mashalloh. Video ko'rib tursangiz, shu video chiqib qoldimi, demak, bejizga emas, jigar. Bitta layk, bitta.